Endi hozir ichi to'lib ketganlar, uyda o'tirib zerikib ketganlar baravar ashula aytamiz. Olma, olma dermisan, yalli yalli yalli. Olma bersam yermisan, yalli yalli yalli. Yali yalisini sizlar aytishinglar kerak. Olma bergan qo'llaringdan aylanayin dermisan. Aytamizmi, yo'qmi? Yo aytmasanglar, o'zimiz aytamiz. Aytamizmi? Aytamizmi? Aytmagan? Ha? Yo'q deydi. O'sha. O'sha bo'ladi. Baravar qo'shiq aytamiz. Maza qilib baqirib, baqirib agar birovga achchig'ingiz kelayotgan bo'lsa, yalli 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 deysiz. O'sha bilan hammasi chiqib ketadi. Olma, olma dermisan? Olma bersam yermisan? Olma bergan qo'llaring.